Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Kaliforniya shtati qalin, so'lim va salqin o'rmonlari bilan tanilgan, lekin yong'inlar u yerda tez-tez kuzatiladi. Olov nazorat qilinmasa, tabiiyki atrof muhitga katta zarar yetadi. O't o'chiruvchilar tunu-kun xizmatda. Ular orasida hatto mahbuslar ham bor. Behzod Muhammadiy bu haqda hikoya qiladi. Ular qamoqxonada jazo muddatini o'tayotgan jinoyatchilar, ammo ular kunning aksar qismini tashqarida o'tkazadi. Qo'llarida xavfli mehnat qurollari. Jismonan baquvvat va zo'ravonlik bilan aloqador jinoyat sodir etmagan mahbuslar bu yerda o't o'chiruvchi bo'lib ishlaydi. O'g'rilik bilan sudlangan Luis Orozco ulardan biri. It's pretty exciting. It's an adrenaline rush. Maza qilyapmiz. Kayfiyat a'lo. Tashqariga chiqamiz, o'rmonlarda o't o'chiramiz. Maxsus qurollar yordamida baland past qirlarga, qumli adirlarga chiqamiz. Kaliforniyada mahbuslardan o't o'chiruvchi sifatida foydalanish tajribasi bir necha 10 yillardan beri amalda. O'rmonchilik va o't o'chiruvchilik departamenti xodimi kapitan Mike Mohlerning aytishicha, mahbuslarning ishi faqat o't o'chirish emas. Suv toshqini, qutqarish amaliyotlari kabi ishlarda ham ular xizmatidan foydalanamiz. Bu kabi favqulodda yordam ishlari uchun ular ko'p vaqt sarflaydi, deydi kapitan Mohler. Hozir 4000 dan ortiq mahbus o't o'chirishga taklif etilgan. Kapitan Kevin Kraus ularga yetakchilik qiladi. Ularga haqiqiy o't o'chiruvchilardek qarayman. Ulardan haqiqiy ish talab qilaman. Qahramon bo'lishni istasang, marhamat, maydonga chiq. Hech kim bo'lishni istamasang, ichkarida o'tiraver deyman. Tanlash imkoniyati ularniki, deydi kapitan. Krausning aytishicha, ko'pchilik xavfli bo'lsa ham ichkarida o'tirishdan ko'ra o't o'chiruvchilikni tanlaydi. Bu ishning foydasi ko'p. Bu yerda ishlayotgan har bir kuni uchun aksariyatining qamoq muddatlari qisqartiriladi. Ishchilarga maosh ham beriladi. Dastlab ularga arzon ishchi kuchi sifatida qaralgan. Yillar o'tib, dastur kengaydi. Hozir mahbuslarni qayta tarbiyalab, ularni hayot uchun kerakli ish malakasi bilan ta'minlashga alohida e'tibor berilmoqda. Yangi kasblarni o'rganasiz bu yerda. Payvandchilik, mexanik kabi hunarlar bor. Men grafika do'konida ishlayman, deydi mahbuslardan biri. Orozconing aytishicha, yosh o'tib qolgani uchun u o't o'chiruvchilikka ortiq yaramayapti. U grafik dizayn bo'yicha o'rgangan hunarini endi ozodlikka chiqib ham davom ettirmoqchi. Olovga qarshi kurashgan odam hayot muammolari uchun yanada toblangan bo'ladi, deydi u. Elizabeth Lee, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Siz aziz muxlislar bilan muntazam aloqadamiz internet orqali amerikavozi.com va ijtimoiy tarmoqlarda. Saytimiz boy ma'lumot manbai, maqolalar, sharh va suhbatlar bilan tanishasiz. Reportajlarimizni tinglab tomosha qilasiz. Turfa xil mavzularda bloglarimiz ham bor. Ularni o'qib o'z fikrlaringizni bildiring, ma'qul topsangiz mulohazalaringizni yozing. Biz uni sahifamizda chop etamiz. Afsuski, O'zbekistonda bevosita efirga chiqa olmaymiz. Saytimizga to'siq qo'yilgan. Lekin mobil adreslar bor, masalan, xalq.me yoki imkon.info. Ular orqali kira olmasangiz, biz bilan bog'laning, sizga yangi manzilni ko'rsatamiz. Sifon degan maxsus programma yordamida blokirovka qilingan saytlarga kirish mumkin. Oson va xavfsiz imkoniyat bu. Programmani yuklab olishni istasangiz, o'zbek elektron pochta belgisi amerikaovozi.info degan adresga maktub yo'llang, sizga maxsus link yuboramiz. YouTube internet video manbaida ham o'z kanalimiz bor. Xilma-xil mavzulardagi reportajlarimizni u yerda ham ko'rishingiz mumkin. Одноклассники, Мой мир, ВКонтакте, shuningdek, Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz. Amerika ovozi deb qidirsangiz bo'lgani.